Demek ki Firdavs Norsafarov ortadan ikki jamoa vakillari stadionga chiqib kelishmoqda. Qadrli do'stlar, yana bir necha daqiqalardan keyin demak hushtak chalinadi va o'zbek klassikosi boshlanadi. Hafta to'liq dam olish imkoniyatiga ega bo'ldi. Bu ko'ramiz Neftchining foydasiga ishlarmikin. Demak ikki jamoa sardorlari Lutfulla To'rayev hamda Dragan Cheran uchrashuv bosh hakami Firdavs Norsafarov oldiga kelishdi. Kim birinchi bo'lib to'pni o'yinga kiritishini aniqlab olishdi va eslatib uchun mana suratga ham tushib olishmoqda. Bu esa VAR tizimida ishlovchi hakamlar guruhi. Bugun ularga ham albatta ko'p narsa bog'liq. Paxtakor muxlislari ham, Neftchi muxlislari ham bu o'yinga umuman boshqacha nazar bilan qarashadi. Xuddi oxirgi yillarda o'zbek klassikosini to'g'risi muxlislar sog'inib qolishdi va bu so'nggi turnir jadvaldagi yetakchilik xavf ostida qolyapti. Navbahorda 2 ochkolik tafovuti bor Paxtakor bilan eslatib o'tamiz. Biroz avval ham aytildi, Paxtakorning bitta o'yini kam va shuning uchun ham aynan mehmonlar tomonidan tashkil etilmoqda. Hozir ham o'ng qanotdan kirib borilyapti. Jarima maydoni ichiga yetkazib berilgan to'p. Hozircha zarba ko'rmadik. Mana endi Lutfulla To'rayev. Bu xatosini tushunsak bo'ladi, ya'ni noniq zarbasini, chunki to'xtatmasdan zarba berishga majbur edi bu vaziyatda va chap oyoqqa unchalik yaxshi tushmadi to'p. Oladigan futbolchilar bor, yuqoridan uzatma zarba ham yo'llandi, lekin noaniq. Takroran ko'ramiz. Ha, aynan Paxtakor futbolchisidan to'p chiqib ketgan Farrux Sayfiyev, bu yerda adashmasam. Lutfulla To'rayevga qoldirdi to'pni, mana To'rayevdan pas, ikkinchi qavatda hozir xatoga yo'l qo'ydi Paxtakor futbolchisi. Hozir majbur bo'lgan ekan Paxtakor a'zolari, ammo darvozabon Sanjar Quvvatov zarba berildi va birozgina noaniq chiqdi yo'llangan zarba. Ham yozda olib kelingan futbolchi aynan Toma Tapadatsening o'rnini to'ldirish o'ng qanot orqali navbatdagi hujum tashkil etilmoqda. Yuqoridan uzatma Farrux Sayfiyev yetib bora olmadi to'pga. Bir necha bor ko'rganmiz. Sayfiyev assist, Alijonov gol yoki shuning aks. Xabir Xo'jayev jarima maydonchiga to'pni yetkazib berdi. Boshdan zarba Dragan Cherandan, ammo noaniq. Ikki futbolchi qurshovida edi, lekin baribir shunda ham birinchi bo'lib to'pga yetgan futbolchi aynan Cheran bo'ldi. Qadrli muxlislar, mana shu uchrashuv tanaffusida, demak, O'zbekiston Kubogi chorak final uchrashuvlariga qur'a tashlash marosimi bo'lib o'tadi va Sport telekanalida mana shu jarayonni jonli efirda kuzatib borishingiz mumkin. Chorak finalda eng qizig'i hozir biz siz bilan tomosha qilayotgan kelishgan Ulug'bek Hoshimov Nikobadzeni ham ko'rishimiz mumkin. Yuqoridan uzatma, yaxshi imkoniyat. Himoyachilar qaytardi, ikkinchi zarba darvozabon. Oh, mana hozircha o'yindagi eng xavfli, eng keskin vaziyatni ko'rdik. Darvozabonga qo'yil. Sanjar Quvvatov. Hozir himoyachi bu yerda to'pni qaytarishda xatoga yo'l qo'ydi, keyinchalik yo'llangan zarbada Quvvatov. Yo, himoyachi xatoga yo'l qo'ydi deysiz ham biroz noto'g'ri bo'ladi, chunki agar to'pni o'tkazib borganda tayyor turgan nechta futbolchi boshqa bir o'yinchiga tashlab berdi deylik va bu yerda to'p unga kiritib yuborildi. Mana pas jarima maydoni ichiga bosh bilan zarba, rikoshet va nima bo'ldi? Hakam uzatildi. Saidov o'zi zarba berdi, rikoshetlar to'p maydonda qolyapti Paxtakor futbolchilarida. Farrux Sayfiyev sariq kartochka va qizil kartochka hattoki Maksim Shatskiyga. Ha, hozir haqoratli so'zlarni ishlatgan ko'rinadi Maksim Shatskiy hakam manziliga va to'g'ridan-to'g'ri qizil kartochka ko'rsatilyapti Paxtakor bosh murabbiyiga. O'zi birinchi bo'limda ham Maksim Shatskiy qanchagina asabiy tarzda bahsni kuzatganda, tanaffusga ham zaxira hakamga e'tiroz bildirib chiqib ketganda Maksim Shatskiy oxiri Firdavs Norsafarov qizil kartochka ko'rsatishga qaror qildi. Endi follar nechta foydasiga ko'p bo'lib qolyapti va xuddi atayin bo'layotgandek tuyuladi albatta raqib jamoaga, raqib jamoa ustoziga va hozir Shatskiy shunday fikrladi va endi u hozir tribunadan o'yinni kuzatib borishiga to'g'ri keladi. Mana bu holatda Cheran asabiylashdi, keyinchalik ayni shu vaziyat uchun Lutfulla To'rayev zaxiraga olingandan so'ng Muhsinjon Ubaydullayev jamoa sardorlik bog'ichini qabul qilib olgan. Ko'rishimiz mumkin hozir nechta vakillar yaxshi imkoniyat bo'lishi mumkin. Turopovning zarbasi rikoshet. Neftchi vakillari Diyor Turopov biroz avval zaxiradan maydonga tushgan futbolchi. Ha, bir qanday muhim vaziyatda. Kim edi hozir yordamlashib yuborgan futbolchi Neftchiga?
Afsus hozir raqami ko'rinmadi. Manchester Wordingga o'xshab ketdi lekin. Mana bu hamrohdan. Sal narroqda turibdi mana. Aynan shu. Metyu biroz avval maqtagandik. Endi bu qaysidir ma'noda xato emas, lekin baribir golga sababchilardan biri bo'lib qolmoqda jamoaning yangi futbolchisi. Ha, Bruno Nefchi foydasiga Bruno va ana endi Paxtakor g'alaba qozonishni istayapti. Buning uchun esa endi bitta emas, ikkita gol urishi talab. Jarima maydoni ichiga to'p yetkazib berilmoqda. Quvvatov to'pni qo'ldan chiqarib yubordi. Quvvatov. Hozir ikkinchi gol o'yin taqdirini hal etib qo'yishi mumkin edi, lekin Paxtakor baxtiga, Quvvatov baxtiga endi u to'pni qo'ldan chiqarib yubordi va Xamraliyevga to'p tegib, keyin kirib ketishiga, to'p darvozaga kirib ketishiga Xamirbaxiya qolgandi, lekin Tursunov qutqardi. Tursunov xaloskor edi bu vaziyatda. Hujumni ham Paxtakorning o'zi tashkil qilgan ko'rishimiz mumkin. Hatto Quvvatovdan keyinchalik Xamraliyev darvoza tomon to'pni yo'naltirib yubordi. Yuqoridan uzatma amalga oshirildi, lekin anchagina yuqori ekanligini mana bu yakundan bilib olishimiz mumkin. Hech bir futbolchi to'pga tegmadi. Mana to'p maydon tashqarisiga chiqib ketmoqda. Yon chiziqdan Nefchi vakillari. Uzatma jarima maydoni ichida chiroyli harakatlar. Yakun! Hisob tenglashmoqda. Darvozabonlar xatosi bugun qimmatga tushyapti. Bu safar Nazarov, yo'q, gol inobatga olinmadi. Nega sariq kartochka ham? Nima bo'ldi? Hojimat Erkinov, endi sariq e'tirozlar uchun bo'lishi mumkin, lekin aslida nima bo'ldi? Nega gol inobatga olib qani bu yerda? Qo'l bilan o'ynaldi deyishyapti, ammo shunga e'tibor qaratmayapmiz. Ha, qo'lga to'p tekkan. Gol urgan futbolchining qo'liga to'p tasodifan tegadimi, rikoshet bo'lib tegadimi, farqi yo'q, gol inobatga olinmaydi. Qarasiz yangi qoidalarga ko'ra. Bir tarafdan alamli, bir tarafdan lekin shunday qoida chiqarildimi, endi hamma bunga amal qilishi kerak. Ha, bu yerda Firdavs Norsafarovning chiqargan qaroriga qo'shilish mumkin. Haqiqatan ham hujumda to'p qo'l bilan o'ynaldi.